Hello itibarlı. Wow. Sizler bu kanalı bu Minecraft'ta her deyimdeki ne biçin bu Minecraft'ta her deyimdeki ne biçin şimdi sizler bilişiniz gün çünkü Minecraft'ta biz dostlar bugün zor eylemizde bugün ne miydi Sky War oynayalımızda tutlar bana bu Transformer'a kalanlar tutlar çoğurduğum zor mu kırap sizler mi miyim bu plan resimini yazışamız da kalay Transformer'a yakışı mesela yok hop kapıcı bugün biz Minecraft'ta Sky War oynayalımızda tutlar dedim zor server bu bunu bunun ismi Skybot. Hamma Minecraft'da bor serverini yazış şart emas bu nima? Bu igrok mu yok ki ha igrok ekan bu crafty degan nimaga o'xshar ekan dostlar. Albatta videoga like bosib abone bo'lishni unutmanglar dostlar. Bugun juda zo'r video bilan qarshi biz ketdi. Dostlar mana biz Skybot'ga kiryapmiz lekin o'zining qotishi bor. Xo'p. Qalamning men ichida dostlar o'zining qotadi lekin biz tanolamizda nima deydi ha bu shunaqa gap Skywars degan ekan ustiga mana do'stlar what nima bo'lyapti ha 22 soniyadan keyin boshlanar ekan do'stlar biz Skywars o'ynaymiz programma xohlagan kartaga randomni kartaga tushamiz xo'p Skywars boshlanadi do'stlar. Bu nima qayer? Asталось 8 игроков. Хоп. А, mana. O boshlandi do'stlar. Biz Skywars'ni boshladik o'ynashda. Oh man, juda zo'r narsalar bor ekan do'stlar. Oh, juda kerakli mana bu suv bor ekan. Xo'p, mana bu bor ekan, mana bu kerak bo'lmaydi juda. Xo'p, hasil. Do'stlar, albatta videoga like bosib obuna bo'lishni unutmasa, bu sizga uraven kerak emas. Ha kerak bizga lazuritlar juda ko'p narsalar kerak biz ana u orolga boramiz do'stlar hozir ayna xo'p bitta ikrokni oldirishdi juda zo'r bo'ldi mana bu qorlarni ko'ryapsizmi mana bu juda kerak bo'ladigan narxda do'stlar ishlatmaymiz chunki biror kimsani to'xta yo o meç yablaka lazurit o ale ha tesrok ana o yerga boramiz qarang turinglar mana o o'ldir mana tushib ketdi ahmoq o'ldiramiz do'stlar albatta o bittasi o'ldi va bittasi o'ldi lekin unda juda zo'r narsalar bor ekan u yo o'ldir wow, tushib ketmasam bo'ldi edi. Xo'p, hozir do'stlar, do'ndirib yuboramiz. Nima? Buni craft qilib bo'lmas ekan do'stlar, lekin. What? Yo. Qo'ymayman senga, yutishga qo'ymayman do'stlar. Albatta, bu siz uchun. Nima qilamiz? Xo'p, oh man, sen hali menga qarshi chiqyapsanmi? O'ldiraman u. Ebola, o'ldirma. Sendikalarni men zan qilmayman. Bekorga qorlarni nima qilib yuboribman? Xo'p, ketaver. Tushib ketsang meni aybim emas. Men esa hozir ketdim. Ko'ryapsizlarmi do'stlar qanchalik narsalar borligini do'stlar albatta shu videoga like bosib ana buni olib yuboramiz o'ldi dedimu o'ladi baribir do'stlar mana buni ol qayerdan tushyapti bu what the heck hop olib bo'lmas ekan do'stlar biz boshqa joyga boramiz bu ha hech nima bor yo'q ekan xo'p mana buni almashtirib yuboramiz juda bu yerda juda ko'p narsalar bor ediyu bunday xo'p boshqa keraksiz narsa kerak emas albatta videoga like bosib obuna bilamiz do'stlar streamni boshqacha yo'l bilan qilmoqchiman do'stlar nimaydi menga 200 ta abonacha bilan qilmoqchi emasman chunki 200 tadan oshdiku do'stlar bu sening uchun do'stlar keyinroq qilsam ekan 250 taga bo'lganimizdan keyin do'stlar albatta do'stlar
reklama ulaşım mümkün. Reklamadaki o tuhta yokkal ücret hacallat. Hop. Çıkamda reklama dostlarım pul yakılmak için de. Albatta bilemem kıyım buluşunu. Lekin bunda kamon yok mu ha? Lekin mecburman de. Dostlar. Wow. Hamma juda ham zo'r bo'lib kelmagan. Men telefonda o'ynayapman, o'shanga biroz qotyapti-da. Hozir do'stlar, mana bu qizlar menga ko'rsat qo'llarini silkityapti. Qaranglar. Negadir menga xo'p. Qizlar men ketdim, xo'p. Kostyum не грип. Ретаноп. Присылват на карте. Асия. Nima demoqchisan? Do'stlar, o'zingizni tomosha qilamiz. Hali men serverni sizlarga ko'rsataman. Hali men ham u yerni tomosha qilganim yo'q. Lekin o'yin boshlanmoqda, do'stlar. Shuning uchun kutdik uzuncha vaqt. Mana, o'yin boshlandi. Men Asiyaga keldim. Juda ham zo'r. Wow, do'stlar, predmetlarni qaranglar, do'stlar. Juda ham zo'r ekan u. Lazurini qo'yamiz, tezroq ishlaymiz. Bollar ishlaymiz. Вот топорик, палка, вот джудам зур предметлар. Мана бунда қиламиз, дўстлар, мана бунда қиламиз, мана бундай қиламиз. Тозлаб чиқамиз, дўстлар. О, меш чиқди. Яблоко ва бошқа нарсалар. Мана бу джудам керак бўлган нарсалар. Угл керак бўлади. Лазурни олмасам ҳам бўла беради, чунки бу ҳам лазур кера. Мана бу sep hop bo'lamiz do'stlar. Mana bu tezroq kiyamiz, mana bu ikkitasini bo'ldi. Mana buni qo'yamiz, keyin zashiravani qilamiz. Tezroq. Tezroq qozimiz zashiravani qilgandan so'ng nima qilaman? Flash! Yozmasang bo'lardi-yu. O'sha gap. Aynan shu paytda nima deb yozibdi o'zi? İsmim boshqa deb yozibdi. O'shaga. Nima? Flash. Do'stim, flash do'stlar. Hozir. Xo'p. 5 4 3 2 1 do'stlar. Yana bir marta o'ynadim-ku. Juda tez o'ldirishyapti bu. Men nima deydi? Video nima deydi? Shu o'rtasida jangning o'rtasida kirib kelyapman-ku. O'shanga shuni qabul yapti menimcha. O bitta sumlik bor ekan. Yaxshi narsalar bering. Hop, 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 hop. Mana buni bunday qilamiz va bo'ldi. Mana buni bunday qilamiz. Mana buni bunday qilamiz. Va buni yo'qotamiz, mana bunday qilamiz, hop. Jang ketdi. Sunuk bormi ekan bu yerda yana? Sunuk. Sunuk yo'q ekan do'stlar. Boshqacha o'rollarga boramiz. Obvezatelna o'tirib ketish kerak do'stlar boshqa o'rolga, chunki nimalar bo'lishi mumkin. Nay, xo'p. Chiq endi, xo'p. Yana bitta sunduq kelmanglar meni yonga. Ozgina balandroq qilamiz. O, mech, o, bloklar. Lazur yo'q ekan. Har bitta olar nima deydi? Orolda bitta sundukmi? Gudakgina. Hammangiz sizlar menimcha gudakgina nimasini gapini. Xo'p.
Toxtay. Menga menda bitta reja bor-da. To'xta. Ha, sandiqni ochyapsanmi? Chevo? Qop. Do'stlar, buni bilishni bilmagan edim albatta do'stlar. Ay, to'xta. Kelasi videoda sizlar yana bir marta SkyMars o'ynaymiz do'stlar. Chunki bo'lmadi. Xo'p, albatta videoga like bosib obuna bo'lishni unutmaymiz do'stlar. Juda zo'r narsalar, lekin 3 ta ikroq qoldi. Qanday urinishlar ekan. Do'stlar, streamni 250 tomoncha qilgandan keyin chiqaraman do'stlar. Stream qilaman. Xo'p. Vo, nima qilyapsan? Xo'p, sizlar men Morgan burda va men bugun juda qa yaxshi o'ynamadim, lekin hali video chiqadizlar. Bugun shu 2 kunda juda ko'p ishlar bo'lib ketdi, shunda video chiqarmadim. Uzr istadim, lekin hammangizga rahmat. Pak. Videoga like bosing, unutmaysiz. Pak.